Akalar, aniq bunaqa Cobalt ko'rmagansizlar lekin. Ko'rishingiz mumkin, eshigiga pilisos kelib qo'yganmiz. Orqa eshiklarning ishlashini ko'ringlar buni. Nomiga kelib qo'yasizlar, bo'ldi, tortib oladi. Mashinamizga hattoki bagajiga ham elektronika qo'yib berganmiz. Bagajlari o'zi ochilib, o'zi yopiladi. Boshqacha bo'lgan bagaj qismini qaranglar buni. Polni hammasini yasab berganmiz, ideal qilib. Mashinamizga BYD Han sidenasini ustunovka qilganmiz. Polni elektronli sidenamiz. Hali bunaqa patalonni lekin hech kimni ko'rmagansiz. Ko'rishingiz mumkin. Burgib turasini tushirganmiz. Обязательно звезды nima qilish shart emas. Mana mana shunaqa qilib ham yoritib beramiz. Cobaltlarda oldida plafon bo'ladi, orqasida bo'lmaydi, qiynalishadi. Bitta ko'rishingiz mumkin. Malibu plafonda qo'yib qo'yganmiz. Torpedka qismlarini, obshivka qismlarini, bar qismlarini hammasini bir xil qilib Han sidenasiga moslab, polni peritashga qilganmiz. Holatiga bitta baho berasizlar. CC3 lar qo'yib qo'yilgan. Cobaltda katta minusi mana shu orqada bari bo'lmas edi. BYD Han sideni qo'yganmiz. Barini qaranglar, buni ideal bo'lgan. Karmashkalari bor, pastakaniklari vashi nok bo'lgan lekin mashinamiz. O'zbekistonda yagona bo'lgan Cobalt akalar. Bitta bo'ldi. Komforti bo'yicha lekin vashi qo'yib. Akalar nima deysizlar? Gentra legendami, Cobaltmi? Izohlarda yozib qoldiringlar shuni akalar. Cobalt akalarga jo'natib qo'yasiz bu videoni.